Xastamanu azori. E? Nima deb yozilgan bu yerga? Banan juda sirpanchiq, ehtiyot bo'linglar. Bo'lmagan gap. Ishonmayman. Hech qanaqa sirpanchiq emas. Oy! Oy! Oy, ona, rostdan sirpanchiq ekan-ku, belim. Voy, Feruz, nima qilyapsan? Banan sirpanchiq ekanmi? И вообще sirpanchiq ekan. Qo'ysangchi, bo'lmagan gap. E, ishonmayman. Ay! Oy. Oy, oy, oy. Ehtiyot bo'lib yur, Feruz. A, xo'p, rostdan sirpanchiq ekan. Birov yiqilib tushmasin, tepaga otib yuboraylik. Nima deysan? Tomga otib yuboramiz.